Yana zo'r натуральный narsamiz keldi. Sizlarga bitta bitta обзор qilib berishga harakat qilaman. Feeling the body, of course. Oh, you did. Ko'ringlar, bu шёлк bilan viskoza смешанный, 100% натуральный material, judayam yengil и judayam ranglari, mana ko'ringlar, капучино, шоколадный, ivory, krem ranglari ham вообще zo'r. To'qroq rang kiyadiganlar, to'qroq ranglar ham bor. Ho'p, bular printi judayam chiroyli. Bulardan nimalar tiksa bo'ladi? Пижамный kostyumlar, ko'ylaklar, xohlasanglar, вечерний narsa qilsanglar ham bo'ladi, chunki o'zi как шелковый основа sida bu вечерний narsaga ham ko'proq tortadi. Bularga zo'r zo'r detallarimiz bor. Shu har doim aytaman, bitta detal qo'ysa, o'zi kiyim вечерний lashib ketadi и повседневка ham bo'ladi. Misol uchun, bunaqa chiroyli chiroyli пуговица larimiz bor. And if you hear this sound, then go on your back. Go on, bend your knees, baby, shake it to the max. The DJ, please turn up the bass to the max. Please just rewind. И bulardan nimalar tiksa bo'ladi? Aytganimdek, пижамный kostyumlar, ko'ylaklar, плиссировка lar ham qilsa bo'ladi. Вообще chiroyli narsa, juda ham европейский, yengilgina. Har doim bu joyga borganinglarda uyaltirmaydi, уровень ni baland, baribir натуральный narsani turishi, buni kiyadigan odam o'zi biladi. И yana bitta narsa aytib o'taman, mana bunaqa ivory, mana bunaqa krem ranglar bilan, mana bu ranglar bilan сочетание qilib tiksa, juda ham chiroyli chiqadi. Kostyumiga, shimiga qilib, mana shunaqa qilsa yana chiroyli chiqadi. Qora bilan ivorysini qilsa bo'ladi, bir biriga detal qilib. И bularga mos yana воротник larimiz ham bor. Ularni ham отдельно showroomga kelsanglar, ko'rsatib o'tamiz. Mana shunaqa eksklyuziv, необычный kiyadigan dugonanglar, o'rtog'inglar bo'lsa, shu videoni albatta ularga jo'natib qo'yinglar va Mirshah Tikanligida sizlarni hammanglarni kutamiz. Shake it to the max. Shake it to the max. Please just rewind, let me shake it to the max.